Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan tarkibida tutashmasi bor, takrorlanuvchi elementlari bor birorta bir oddiy chizma ishlaymiz. Ham bu o'tgan darslarni takrorlash, o'tgan mana shu panellardan foydalangan holda sizlar bilan oddiy bir obyekt chizmasini ishlaymiz. Xo'p, birinchi navbatda bizga yordamchi panellardan, demak, mana shu o'rtani yoqamiz va ishni boshlaymiz. Masalan, bizga krug buyrug'i, mana center radius buyrug'ini tanladim. Radiusi masalan 34 ga teng aylana chizamiz. 34 yana enterni bossak, shu demak buyruq yana qayta yuklanadi. Aylanaga sichqonchani yaqinroq olib kelsak agar, mana sentrni ko'rsatyapti. O'sha sentrdan yana 25 ga teng, radius 25 ga teng aylana chizib olamiz. Va undan aylana markazidan 75 sm teparoqda yana aylana bor. Mana shu aylana markazidan tepaga 75 mm chiqdik. Esketni bosib yana aylanaga kiramiz. Buning radiusi 29 ga teng hamda yana radiusi ichki aylanasi 16 ga teng. 16. Xo'p, ana endi mana shu ikkita aylanani biz 30 radiusi 30 ga teng yoy bilan tutashtirmoqchimiz. Buning uchun esimizda bo'lsa, tantan radius, ya'ni две точки касания. Shunga kiramiz, urinmalar joyini belgilaymiz hamda radiusni kiritamiz. 30. Ana endi mana bu yerdagi aylana yoy uzunligi esa 100 ga teng. Bunga ham две точки касаниyaga kirib, masalan, bunga ham urinma joylarini belgilaymiz. Masalan, shu yerdan shu yergacha radiusi 100 ga teng. Uni kiritdim. Ana endi alohida mana bu yerda demak обрезать buyrug'i orqali lishni chiziqlarni o'chirib tashlaymiz. Mana o'chirib tashladik. Bizga markaz chiziqlari bularni uzaytiramiz. Mana shunday tartibda yana markaz chiziqlari chizamiz. Markaz chiziqlari bizga kerak. Markaz chiziqlarini hali oxirida yana chiziq turlari bor. O'sha chiziq turlari orqali bularni ham chizishimiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun hozir boshidan markaz chiziqlarini ham chizib qo'yamiz. Xo'p, ana endi bizga yana nima kerak? Bizga mana bu aylanani radiusi 5 ga teng. Hozir radiusi 5 ga teng aylanalar ham bor bizda. Mana shuni 6 ta qilish kerak. Buning uchun massiv buyrug'ining krugovoy massivga kirsak, belgini, mana shu aylanani ko'paytirish buyrug'i, mana bosdik shu aylanani, enterni bosamiz hamda tochkasini ko'rsatamiz. Tochkasi mana shu. Mana o'zi 6 ta bo'lib chiqdi. Zakrit massiv. Bizga chizmamiz tayyor bo'ldi deyarli. Endi buning chiziq turlarini, o'lchamlarini qo'yish kerak. Birinchi navbatda o'lchamlarini qo'yib olamiz.
75 ga teng. Mana bu yerdan yana mana parallelni bu qiya holatdagi detallar uchun, burchaklar uchun, nima uchun, yo'ylar uchun radius, diametr hammasi bor bu yerda. Biz masalan diametrni qo'yishimiz kerak. Masalan biz mana shu aylananing diametrini o'lchamini qo'yamiz. Radiusda qo'ysak ham bo'ladi. Masalan mana bu aylananing radiusini qo'yamiz. Enterni bossak agar yana shu buyruq yuklanadi. Masalan buni lineyni holatda qo'yamiz aylanani. Ikkita nuqtasini belgilaymiz va tepaga chiqaramiz. Butun holatda chiqaryapti. Ana endi bo'ldi. Bunda biz diametr 32 ga teng. Ya'ni biz esimizda bo'lsa 2 marta bosar edikda обозначениеga kirib diametr belgisini qo'ysak agar mana diametr 32 teng aylana hosil bo'ldi. Ana endi yana qaytib radius bo'limini yuklaymizda bu aylananing radiusi qoldi hamda mana bu nuqtalar, ya'ni takrorlanuvchi elementlar, bularni ham radiusi 5 ga teng edi, diametri demak 10 ga teng. Bitta aylanani belgilaymiz. Bu yerda 6 ta aylananing radiusi demak 5 ga teng. Diametr belgisi orqali va bunga yana qo'shimcha tarzda 6 ta aylana deyish kerak. Qo'shimcha qilib 6 deyish diametri 10 ga teng. Mana bo'ldi. Ana endi chiziq turlarini hosil tayyorlashimiz kerak. Mana asosiy kontur chiziqlarini belgilab, ularni demak qalinlashtirishimiz kerak. Xo'p. Chiziqlarni belgilaymiz. Bu chiziq asosiy, bu ham asosiy. Bular asosiy chiziqlar. Mana yo'g'onlashtiramiz 30 mm ga. Mana bu yerdan pastdan yo'g'onlashtirish buyrug'ini ham bosamiz, yo'g'onlashdi. Ana endi markaz chiziqlari, o'q chiziqlarini shtrix punktur chiziqlari orqali belgilaymiz. Bu yerda yo'q ekan, загрузитga bosamizda masalan mana shu shtrix punktur chizig'ini tanlaymiz, OKni bosamiz. Bu yerga ham OKni bossak, mana bu yerda shtrix punktur chizig'i yuklandi. Ana endi biz aynan qaysi chiziqlarni shtrix punkturga aylantirishimiz kerak. Albatta mana bu hamda mana bu chiziq hamda mana bu aylana, massiv bo'limdagi aylana ham shtrix punktur chizig'idan chizilishi kerak. Mana endi biz ko'rayotgan bo'lsak, mana bu yerda markaz chizig'ini o'rtaga olib qo'yishimiz kerak. Bu yerga ham o'z bo'lishi kerak. Bo'ldi. Mana demak chizmamiz tayyor bo'ldi. Oddiy qilib mana shunday holatda variantlar beriladi. Sizlar o'tgan darsdagi buyruqlardan foydalanib tutashma bajarishlaringiz kerak bo'ladi. Keyingi darsda chizgan mana shu tutashmangizni A4 formatli qog'ozga qanday qilib pechatga berishni ko'rsatib beraman. Hozircha sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Keyingi darsga ko'rishguncha